Mo'g'uliston umumiy saylov komissiyasi raisi Purbid Ilgir Naran va buyuk davlat qurali a'zosi Mo'g'uliston-O'zbekiston parlamentlararo hamkorlik guruhi raisi Suhbatar Erdinibat Respublika Markaziy saylov komissiyasiga tashrif buyurdi. Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Nizomxo'jayev olib borgan uchrashuv davomida bugun natijasi e'lon qilingan saylovni o'tkazish harakati ancha oldin boshlangani, o'tgan davr mobaynida xorijlik mutaxassislar bilan ko'plab muloqot olib borilgani, tegishli takliflar jarayonida aksini topgani ta'kidlandi. O'zbekiston yo'qtichaga mamlakatingizda bo'lib o'tgan parlament va mahalliy kengash deputatlari saylovi jarayonlarini kuzatish va tajriba orttirish imkoniyatiga ega bo'lishdan juda ham mamnunmiz. Saylov jarayonlarida ovoz berishni tashkil etishda qonun buzilish holatlari kuzatilmagani, qolaversa, ochiqlik va demokratiya prinsiplari asosida o'tgan siyosiy tadbirga qay darajada tayyorgarlik ko'rilganini namoyon qildi. Darhaqiqat, xalqingizning yurtning kelajagiga be'tibor emasligi, ayniqsa O'zbekiston yoshlarining ovoz berishda jonbozlik ko'rsatayotgani va o'z kelajaklari uchun qayg'urayotganini ko'rib ta'sirlandik. Tomonlar azaliy xususiyatga ega o'zaro munosabatlar so'nggi yillarda jadal rivojlanish bosqichiga kirganini e'tirof etdi. Shuningdek, mavjud aloqalarni yanada mustahkamlash yo'lidagi umumiy sa'y-harakatni kuchaytirishga kelishib olindi.